Kep kala bostirib asta o'tib ketamiz. Asta o'tib ketamiz. Yengil. Orqadan orqadan. Qaroqchi boyagidek qilib peshanasiga bitib turamiz, quloqlari chapajam qoladi. Qulog'imi? Qaroqchi. Jo'rabek Manmonov, Birlashgan Arab Amirliklaridan tayinlaning. Siz o'zingiz yagona tushiram. Давай, Жора, 1, 2, 3. Давай. Давай, Шанзо, целенинес. Да, тикой. Давай. Давай, икой, бери, икой. Мам, узум, 97-й человек улган, ма. Хама 97-й, ма, подписка, лайк, башпорт. А че я на хуйня? Sizlarda bormi? Alibek yo'q. Bir raund quloqim bilan chapajab yuribsan, oshna. Bu gapni. Thank you.
Peki.